Assalamu alaikum bütün dünyadaki kardeşlerim. Yani ekranga sizler bilen yüz görüşkeli çıkıp kaldım. Ben halkımını sevinip durma. Halkımın içinde beni sevindik Allah vardı. Belki çıkıp dursan karşı alıdı dep oylayayım. Ciddi bir vaziyet bulmasa, dünyanın ciddi vaziyetiga ben geçiş bulamayım. Özümün Uygur halkımın içindeki bir ciddi vaziyet olmasa ben görüp çıkmayım. Yeşim çoğun olup kaldı. Hem nurgun işler sebebidir. Bugün fevkalade bir ben hoş bulduğum hem de çok hoş olmasak mı? Hazırki misafirlik devrimizde, hazırki becari devrimizde, hazırki müstemliki devrimizde azrak olsun bir hoş haberini anlap ben şu ekranga çıkıp ketdi. O bolsun Şarkı Türkistan Uygur futbol komandası halkaralık futbol oydaş komandasıga kirip resmi kun tartibga kiripdi dep anladım. Şu yerde musabakaga tushdi ekanda. Bizdek bir musafir, bizga o'xshash bir musafir millat uchun aytgan vaqtida dunyoda sargandar bo'lib yurgan. Vatanini Xitoy besib olgan mustamlika xalq uchun aytgan vaqtida hozirgi sargandar davrimizda yana mushunda qiyin ahvol ostida farzandlarimizning tirmishib futbol, dünya futbol musabakasıga özünü tayyorlab, bir tarafdan özünün canını beqib, bir tarafdan ballarını beqib, bir tarafdan musafirlikning dardini tatib, bir tarafdan Uygur xalqining dardi ahvolini dunyoga anlatib degandek, mushundaq sharoit ostida yana xalqaroliq futbol musabakasiga kun tartibiga kirish unchalar o'ng'ay ish emas. Bu bizning millatimizning batırlığı, cesaretligi, aqlliqligi, ümidsizlanmaydiganligi ve kelgusida çoqum vatanni qo'liga ola oladiganligining bir ko'rinishi deb qarayman. Shunga men nihoyatda cho'ng xo'sh bo'lib ketmasammi, men cho'ng xo'sh bo'ldigan ish yo'q. Lagerdan milyon qarindoshlarimiz lagerdan turmaga olib beribdi. Yakında andımında çıkırımız devatı yan to'xtatib qo'yibdi deb anladım. Aş turmalarning için milyon qarindoshlarimiz bilan qon, yaşı bilan ölüm, hayatning orlig'idagi, hayat mamatlik orlig'idagi kurashda yetyapti. Ama bundaq davrda men xo'sh bo'ldigan ish emas. Lekin oshlarning ovozini dunyoga anglatish uchun xalqarodagi mushundaq cho'ng sahnalarda kun tartibga Uyg'ur xalqi kiraliganlik bu bizning intayin cho'ng bir siyosiy yükselişimiz, yani siyasetin intayin çoğun bir türü, hem halkımızdaki şicaat, hem ümitsizlenmezlik, hem yaşlarının batırlığı, kahramanlığı, esdaillığı dep qarayman. Şuna ben bugün yaşlarımızdaki, Avrupa'daki yaşlarımızdan meyil dünyanın hem yerde muştan katnaşkan, muş futbol musabası katnaşkan yaşlarımızdan hemisini tebrikleymen, hem Uygur halkını tebrikleymen. Endi muşu yaşlarımızdaki muşundaq qiyin şaroit ostida, muşundaq sargandarchilik davrida, muşundaq ig'ir ahvol ostida, muşu futbol musobaqasi qatnashgan ve muşun necha vaqtidan o'ynab mushuni ro'yobga yetganlarning qanchalik tuqqanlari vatanda turmalarda o'zinglar bilasizlar. Qanchaliklarining tuqqanlari lagerning ichida, qanchaliklarining o'lib ketdi. Hammasining shuriki qon bilan jiringa to'shqan. Muşundaq bir davrda yana muş hasratning ichidan keçip chiqib turib, umidni üzmay, ümidsizlik qilmay, qahramonlik bilan kelgusiga chiroq ichib, yoshlarga yo'l ichib, chet elga chiqqanda biz cho'qim qo'limizdan kelganini qilaylik. Uyg'ur deganni tanitish uchun, vatanimiz Sharq Turkiston, Uyg'uristonni tanitish uchun qo'limizdan nima kelsa shuni qilib turib maydonga chiqaylik. Har bir harakatimiz bizning vatanni ozod qildigan inqilob deb maydonga chiqqanligi uchun men bularni tabriklayman. Va vatanimdagi xalqimni, vatanning teshidagi xalqimni, Uyg'ur xalqini tabriklayman. Sizlarga muborak bo'lsin. Men butun dunyodagi barliq Uyg'ur qarindoshlarımning, Sharq Turkistonlik qarindoshlarımning mushu yoshlarning mush qilayotgan ishini qo'llashini, ham bularning mayli iqtisodiy jihatdan bo'lsin, mayli siyosiy jihatdan bo'lsin, mayli ijtimoiy jihatdan bo'lsin, har jihatdan qo'llashinglarni
yordam qilishinglarni ularga umid qilaman. Hurmat bilan Robiya Qodir, rahmat.